Buni ko'rish qilib kunte. Kunte. Ha, сосиска, закуска ish, закуска ish. Chaqib kulayotgan. Bo'lsa ichish qiladida bu onangizga kal, bo'lmasa kelinni ichish qiladimi? Yo'qda. Yo'q demaga. Yo'qda hay. Nima qildingsan? Nima ichish qilyapsan? Qatiq yo'qman. Bu kunda ichish qilayotgan mast bo'ladimi chirog'i? Ichish qilayotganim yo'q, endi ichmoqchiman. Mana hozir sizlar ochganingga ichmoqchiman man. O bu mast bo'lish qiladi-ku bu qizi mana buni. Buni Ay. Ey grami onishagim qotoq bo'sh bilan. Ha, oling. Olinglar. Yo'q unga. Unga piyolaga yo'q onang. Ye, o'tom o. Yerga shunaqa qilasan. El onangni kusiga keram ana ebi. Yo'q. Ebi seni onangni sikay seni haymi? Bravo. Bu onangizga ali bu arvoy pastda, bu past. Buni bilish qilmayapti bu nimaligini. Har doim bo'ladi. Bu nima deyish qilyapti? Ay o'tom ey. Mani qanchalik yukim borligini bilmaysan sen, ey. Mani to'rtta bacham bor. Tushunyapsanmi? Mani orqamdan bilad 8 ta vagon bor. Man sudrashim kerak bo'lgan. Man bitta parovozman, ey. Sen qotog'imni tushunasanmi, o'ta yomon bilad. Vagonni qayerga tortish qilasan? Tushunmaysan, To'g'ri, Tushunmaysan. Oldavoy sog'lik bo'lsin, kuch-quvvat bersin hammaga. Odamlar hammangizda mana shu tomosha qilib o'tirgan odamlar pullaringiz ko'p bo'lsin. Libo bitta odamni agarda har qanaqa problemani faqatgina ishlash yechadi. Ishlash. Kimda kim mabodo mayda problema bo'ladimi, katta problema bo'ladimi? Ishlash. Uyqularim qochib ketadi mani, tushunasanmi? Uyqu degan narsa yot bo'lib ketadi go'da. Shuning uchun ishlagan rivoj, hamma ishlasin. Bizga donat qiladimi, qilmaydimi, lekin ishni qilinglar odamlar. Mana urush qildi-ku sanga. 100 dollar taylash qildi-ku. Gapniz, Ali Taqvoga gapniz. Men odamlarga aytyapman. Sardorni bilish qilasanmi yo kalaska edi-ku, Buxorolik. Kalaska. Sardor. Ha? Sardor bitta shuni gostumga ko'tarib bitta she'rni pulini haydash qildi shunga. Uchta boboycha. Mujik. Manga 10 tani haydash qildi. 10 ta data damshinda. 10 ta she'r oldingmi? 10 ta boboychani haydash qildi. Onang ko'tiga sikay. Hay sen jo'rang axir. Jo'rang sendan qizg'anmaydi. Jo'rishda tuba jo'rish. Kaku jo'ray deb Zik, Ha. Zik to'xta. Zik to'xta. Zik mana eshit qil. Ali, sen bitta u tomonga burish qilgani bitta nimani zakuska olib kelish qil o'zingga. O'zingga zakuska olib kelish qil. Ya, men zakuska qilyapman. Qaravkani kamerani oldidan senga kerim bormi kamerani oldiga? E be og'zingga sikasan. Futbolkacha yirtish qilamizmi? 600 dollarga olgan futbolkacha. Qo'tog'imni yirtish qilasan. Ha? Buni og'ziga sika qayerdan bu Nike'ni kiyish qildi? Nike'ga bular o'tish qildi. Hay buni qilayotgan ishlari ancha odamga Oson tug'ilishi mumkin yoki qiyin buniki ham. Hazillashadigan emas. Uni faqatgina pul topib yurgan odamlar biladi. Azimni qo'shing deydi, Azim manda yo'q-ku. Dilshod aka, qancha tashlab berdingiz? Sunnatga qancha, og'zini yoping zek bilan buni. Qancha tashlab berdingiz? 3 million. Men bilan o'tirmaydi. Kartangizni ayting menga efirni yuziga. Manda Ya Azim shart emas, shart emas. Hech qanaqa, men мужик balaman aka, men unaqa xuyna bacha emasman. Azim o'shani o'ziga tashlayvering, Sardob. Menga kerak emas Azim, og'ayni. Menga bu nima dedi? Og'zini yoping. Og'zini yoping, chaqchag'imiz. Ha, yopdi. Подписка qabul qilib qo'ying. Men qabul qildim. Aka, efirga kelgan vaqtingiz hurmatingizni qilganman, gap yo'q. Hurmatingiz hammasi joyiga. Batil bu. Hamma xohlagan joydan uradi. Aka, lekin bitta gap aytaman. Man ana shu yerda Buxoroni g'ururi mani yelkamda hozir. Mana bu qitoq bu man kimga qo'yganman jo'rachiligingiz. Man o'zingiz bilan отдельный temam bor, bilasiz uni temamiz. Bilaman, Ikkavi bilaman. tema, endi aka uka biz Bire onangni sikayman. Bire Bu chiqib ketaversin. Bire onangni Tushib ket. Bire onangni ko'chibga sikay. Bo'lmadi ya, men onangni sikay.